21-22 may kunlari Toshkentdagi Diplomat University va Bilim karvoni nodavlat ilmiy muassasasi hamkorligida xalqaro konferensiya bo'lib o'tmoqda. Ilmiy va siyosiy doiralar vakillari ishtirok etayotgan anjumanda bugungi global geosiyosiy o'zgarishlar sharoitida Markaziy Osiyo davlatlarining o'zaro integratsiyasi va xavfsizlik masalalari muhokama markazida bo'lib turibdi. Tadbirning bugungi qismida Vaqt.uz muxbiri ham ishtirok etdi va unda ma'ruzachi sifatida qatnashayotgan favqulodda va muxtor elchi Alisher Shayxovdan Markaziy Osiyo integratsiyasi va uning oldida turgan muammolar bo'yicha intervyu oldi. Ma'lumot uchun, Alisher Shayxov O'zbekistonning tajribali va professional diplomatlaridan biri, iqtisod fanlari nomzodi. U uzoq yillar davomida mamlakatning tashqi iqtisodiy aloqalarini shakllantirish va Yevropa yo'nalishidagi diplomatiyani boshqarishda eng muhim figuralardan biri bo'lib kelgan. Londondagi elchilik missiyasini 2021 yilda yakunlagach, u faol diplomatik korpusdan qaytgan. Ayni paytda Alisher Shayxov Toshkentdagi Diplomat universitetida rektor maslahatchisi lavozimida faoliyat yuritmoqda. Shuningdek, mamlakat iqtisodiyoti va diplomatiyasiga oid yirik tadbirlarda ekspert sifatida qatnashib keladi. Alisher aka, avvalo intervyuga rozilik uchun katta rahmat. Dastlab men savollarga o'tishdan oldin bugungi tadbir haqida, uni ahamiyati haqidagi fikringiz. Ну, birinchi navbatda, albatta, mana hozirgi kunda judayam geostrategik o'zgarishlar bo'lmoqda. Shu orasida, albatta, O'rta Osiyoga judayam katta e'tibor, judayam katta imkoniyatlar ochilmoqda. Bu aytamiz, shu imkoniyat eshiklar ochilganiga, albatta, birinchi navbatda mutaxassislar shunga e'tibor berib, nima ijobiy, nima deylik, salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin mana shu o'zgarishlar, ham iqtisodiyotda, ham siyosiy, texnologik o'zgarishlar qanaqa ta'sir ko'rsatishi mumkin. Albatta, mana shu tadbirda shunaqa imkoniyatlar bor. Birinchidan, fikrlar bilan almashuv bo'lib, bu yerda ham Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Ozarbayjon va boshqa mamlakatlarni vakillari qatnashmoqda, chunki hamma uchun bu judayam dolzarb masala и qaysi yo'l bilan O'rta Osiyo hududi yangi bir geosiyosatda va geoiqtisodiy deylik vaziyatda o'zini o'rnini topish masalasi mana shu yerda muhokama qilmoqda. Bugungi tadbirda ham juda ko'p kuzatyapmiz, eshityapmiz, Markaziy Osiyo integratsiyasi haqida juda ko'p gapirilyaptida. Albatta, bu katta so'z, integratsiya haqida va shu ma'noda biz integratsiya haqida ko'p yillardan beri gapirib kelamiz, lekin Markaziy Osiyo davlatlarini o'zaro hali chegara, bojxona masalalarini o'zi hali to'la hal bo'lmaganda, o'sha chegaradagi katta katta navbatlar, bojxonadagi logistika muammolari juda katta. Nima deb o'ylaysiz, umumiy real bozor yaratilishi yo'lidagi eng katta qo'rquv deymizmi, eng katta muammo nimada va bu davlatlar, Markaziy Osiyo davlatlari qachon o'zini umumiy ichki muammolaridan tashqariga chiqib, umumiy manfaatlar haqida o'ylab boshlaydi? Ну, integratsiya bu judayam deylik murakkab jarayon, chunki ba'zi mamlakatlar, ba'zi hududlar bu bir necha yil ichida buni tashkil qilgan. Masalan, Yevropa mamlakatlarini oladigan bo'lsak, albatta, oddiy narsadan boshlagan bo'lsa, bu ba'zi shartnomalarni asosida, undan keyin siyosiy, iqtisodiy tomondan boshlagan bo'lsa, oxiri siyosiy bir hududiy tashkilotlarni tashkil qilgan. O'zbekiston, O'rta Osiyo mamlakatlar ham, albatta, o'zini deylik mustaqil yo'llarni boshlaganida, o'shanda ham asta sekin integratsiya baribir masala ko'rsatilgan, lekin siyosiy deylik iqlim kerak bu uchun. Mana hozirgi kunda bu siyosiy iqlim bor, siyosiy deylik harakatlar bor. Endi ikkinchi qadam bu iqtisodiy hamkorlik. Bu sohasi bo'yicha masalan Qirg'iziston yo Qozog'iston yo va O'zbekiston bo'yicha ancha ko'p ishlar qilingan. Boshqa mamlakatlar bilan xuddi shunaqa harakatlar. Muhtaram Prezidentimiz, bosh vazirimiz, masalan, yoki davlat tashkilotlarini biznes tashriflari mana shu qo'shni mamlakatlarga, albatta, ularni maqsadi mana shu integratsiyani tashkillashtirish. Lekin har bitta narsa qadamma qadam bo'lishi shart, chunki siyosiy iqlimdan tashqari, albatta, tegishli tashkilotlar tegishli sohalar bo'yicha kelishuvlarga kelishi kerak. Bu yerda, masalan, chegara masalalari bor, undan tashqari, deylik, savdo masalalari bor, logistika masalalari bor. Endi hozirgi kunda mana shu raqamli texnologiyalar bu masalani yechimini topishga tezroq yordam bermoqda. Shu sohada bizani mana bojxonalarimiz yangi tizimlarni kiritishyapti. Bundan tashqari, deylik, vazirliklar, savdo sanoat palata bizneslar bilan ishlab, kelishuvlarga kelib, qo'shma savdo uylarini tashkil qilish, savdo qo'shma brendlarni tashkil qilish, bu albatta birinchi qadam emas, bu, deylik, ikkinchi, uchinchi qadamga hisoblasak bo'ladi. Lekin qadamni hali ancha ko'p qilishimiz kerak, chunki birinchi navbatda bu siyosiy ishonchdan tashqari bu iqtisodiy ishonch bo'lishi kerak va undan keyin xavfsizlik masalalari bo'lishi. Mana hozir kiber xavfsizlik to'g'risida gapiradigan bo'lsak, chunki ba'zi ma'lumotlar bilan almashish uchun albatta kiber xavfsizlik tizimi ham yagona bo'lishi kerak. Shu sohada ham albatta ko'p Turkistondagi o'tgan sammitda ilgari surilgan tashabbus. Alisher aka, mintaqa davlatlarini Xitoydan olayotgan tashqi qarzlari juda katta, xususan O'zbekistonni ham mana olayotgan tashqi qarzlari juda yam tezlashdi. Nima deysiz, bitta davlatni qarz qopqoniga kirishi yoki qarz olishi xavfli darajaga yetishi mintaqani barqarorligiga qanday ta'sir qiladi va mintaqa davlatlarida bu qopqondan chiqishni umumiy strategiyasini yaratish mumkinmi yoki bu bormi variantlar? Endi albatta qarzdorlik bu juda yam katta masala har bitta mamlakat uchun, chunki lekin qarzsiz rivojlantirish mamlakatni, deylik, chegaralangan imkoniyatlar bilan albatta nihoyatda qiyin. Lekin bitta mamlakatga qarzdor bo'lish bu albatta noto'g'ri. Masalan, muhtaram prezidentimiz, bizani, deylik, hukumatimiz albatta buni inobatga olgan holda asosan imtiyozli kreditlarni jalb qilishga harakat qilishadi. Mana shu Jahon banki yoki Islom banki yoki boshqa shunga o'xshagan xalqaro moliya institutlaridan. Alohida bitta mamlakatni oladigan bo'lsak, albatta har bitta mamlakatda, yana qaytadan, o'zini manfaati bor. Вот, shu biza bilamiz, masalan, yirik davlatlar qarz berayotganda albatta o'zini manfaatlarini ko'zlab harakat qilishadi и bizani hukumatimiz albatta buni hammasini inobatga olgan holda qarzdorlik siyosatini olib bormoqda. Lekin mana shu hududda albatta bitta yagona imkoniyatlar bo'ladigan bo'lsa, masalan, biza birgalashadigan bo'lsak, albatta imkoniyat ancha vaziyat juda yam o'zgaradi. Nima uchun? Hozir bir qaraydigan bo'lsak, bizani vatandoshlarimizdan yoki Qirg'iziston yoki boshqa mamlakatlardan milliardlab puli shu mamlakatga qaytyapti. Mana shu pullarni albatta bozorni, ichki bozorni rivojlantiradigan bo'lsak, o'sha фондовый рынок rivojlantiradigan bo'lsak, investitsiya imkoniyatlarini ko'paytiradigan bo'lsak, yangi instrumentlarni kiritgan holda mana shu deylik, kapital bozorni rivojlantiradigan bo'lsak, o'shanda xorijiy mamlakatlardan imkoniyatlarni, deylik, qarzlarni olish albatta talab ham kamayadi. Lekin shu bilan birga nima kerak bizga? Mutaxassislar kerak, mutaxassislar, yangi instrumentlar, ularni ham, masalan, vujudiga keltirish, u ham ancha ko'p ish talab qiladi. Lekin siz anavi aytganingizdek, masalan, to'g'ri, bu imkoniyat bor, masalan, mustaqil bo'lish imkoniyat bor, hamkorlikda bu osonroq. Mana hozir yana yangi bir yo'nalish, mamlakatlararo yangi investitsion fondlar tashkil qilinmoqda: O'zbekiston, Qirg'iziston, Ozarbayjon, O'zbekiston, deylik, Yevrosiyo. Mana shu imkoniyatlar albatta ular ham qarzga beradi, lekin ko'proq ular siyosatni o'zgartiryapti, bu equity financingga o'tyapti, masalan, и eksportda, deylik, ko'maklash maqsadida mana shu pullar ajratilyapti. Mana shu, deylik, siyosat juda yam to'g'ri и shu yo'nalishlar bo'yicha sal ko'proq e'tibor berishimiz kerak, ularni rivojlantirishimiz kerak.